Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz hayvonot olamining xilma-xilligi. Bu mavzuni 6 ta reja asosida yoritib boramiz. Birinchi reja hayvonot olami haqida umumiy tushuncha. Ikkinchi reja hayvonlarning tasnifi. Uchinchi reja hayvonot dunyosining biologik xilma-xilligi. To'rtinchi reja hayvonot dunyosining geografik tarqalishi. Hayvonot olami tabiatning ajralmas va muhim qismlaridan biri hisoblanadi. Yer yuzida hayvonlarning millionlab turlari mavjud. Ular o'z tuzilishi, yashash muhiti, ovqatlanish usuli va ekologik vazifalari bilan bir-biridan farq qiladi. Hayvonlar inson hayoti, tabiiy muhit va biologik muvozanatda katta ahamiyatga ega. Ularning xilma-xilligi tabiatning go'zalligi va boyligini ifodalaydi. Hayvonlarning tasnifi. Hayvonlar ikkita katta guruhga bo'linadi: umurtqasiz va umurtqali hayvonlar. Umurtqasiz hayvonlar skeletga ega bo'lmagan hayvonlar bo'lib, ularga hasharotlar, qurtlar, mollyuskalar, zaharli dengiz hayvonlari kiradi. Umurtqali hayvonlarga esa orqa umurtqa suyagiga ega bo'lgan hayvonlar kiradi. Bu guruhga baliqlar, amfibiyalar, sudralib yuruvchilar, qushlar va sut emizuvchilar kiradi. Har bir guruh o'ziga xos tuzilma va yashash tarziga ega bo'lib, ular evolyutsion jarayonlarda muhim o'rin tutadi. Hayvonot dunyosining biologik xilma-xilligi. Hayvonlarning xilma-xilligi ularning turlar soni, genetik farqlari va yashash muhitlarining turlicha bo'lishi bilan belgilanadi. Bugungi kunda fanga 2 milliondan ortiq hayvonot turi ma'lum bo'lib, bu raqam har yili yangilanib boradi. Xilma-xillik hayvonlarning turli sharoitlarga moslashuvi va uzoq vaqt davomida kechgan evolyutsion jarayonlar natijasidir. Ekotizmdagi o'rni va roli. Har bir hayvon turi ekotizmda muayyan o'ringa ega. Ular oziq zanjirining ishtirokchilari sifatida faoliyat ko'rsatadi. Tabiiy muhitni muvozanatda ishlab turadi. Changlatish, ari, kapalak hasharotlar, urug' tarqatish, tuproqni haydash kabi ekologik vazifalarni ham bajaradi. O'lik organizmlarni parchalab, tabiatni tozalaydi. Shu sababli har bir hayvon turi o'z ekologik ahamiyatga ega. Hayvonlarning geografik tarqalishi. Hayvonlar turli mintaqalarda va har xil iqlim zonalarida yashaydi. Masalan, tropik o'rmonlarda rang-barang qushlarning, maymunlar va ilonlarning yashashi, cho'llarda kaltakesaklar, chayonlar va tuyalar, tog'larda esa yovvoyi echkilar, qoplonlar, suvli muhitda baliqlar, kitlar, delfinlar va boshqalar. Hayvonlarning yashash joylari ularning moslashuvi va evolyutsion tarqalishini aks ettiradi. Yo'qolib ketishi xavfi ostidagi hayvonlar. So'nggi yillarda tabiat muhofazasining buzilishi, muvozanatining buzilishi, inson faoliyati va iqlim o'zgarishlari tufayli ko'plab hayvon turlari yo'qolib ketish xavfi ostida qolmoqda. Masalan, amur yo'lbarsi, oq kit, o'rmon fillari, baliq qushlar ba'zi turlari va boshqalardir. Bu hayvonlar Qizil kitobga kiritilgan bo'lib, ular muhofaza qilish uchun juda muhimdir. Hayvonlarni muhofaza qilish. Hayvonot dunyosini asrash uchun maxsus qo'riqxonalar va milliy bog'lar tashkil etilgan. Xalqaro tashkilotlar tomonidan himoya dasturlari amalga oshirilmoqda. Ekologik qonunlar qabul qilinmoqda. Shuningdek, har bir inson hayvonlarga mehr-muhabbat bilan qarashi, ularni ovlamasligi, yashash joylarini saqlashi lozim.
Xulosa qilib aytganda, hayvonot dunyosi tabiatning ajralmas boyligi hisoblanadi. Ularning xilma-xilligi, yer yuzidagi biologik muvozanatning kafolati, har bir tirik jonzotning tabiatda o'z vazifasi va o'rni bor. Shuning uchun ularni asrash, muhofaza qilish va kelajak avlodlariga yetkazish har birimiz burchimizdir. E'tiboringiz uchun rahmat.